Ha, cennetten bolsun ya, ilahi rahmetler olsun. Bu polyaga duhu bor, yüreğinde ötü bor, halkta öyleydigan, hakikatten hem halk için hafta kredit kılıp eremen degenlerdi. Bana şu polyaga taklif kılıp kolaman. Bugün 5. Oktyabr, ertege 6. Oktyabr'ga soğuk keçik payet, tör yarım 5 geçe men bana şu joyda ötüremen, bana şu joyda bölemen. 7300 dolar olsunlar. Xolasalar olingan pulini ham ko'rsataman mashinasizlar lekin. Bitta ikki tani hozir men mana uni borku, 1000 dollar kamiga qo'yib yuboraman, bir umr qo'ya olmay yuradilar undaqa narxga. Ha, yaxshi. Yotgan joyingizda ham olib qo'yar ekanda. To'g'ri. Mayli, endi nima deymiz? Bu yerda sog'lik bo'lsin. 1000 dollar bilan chirib ketgan mashinalar kerakmi? Assalomu alaykum. Bugun xudo xolasa Lider Avto City'ga Afsona TV bilan kelganmiz do'stlar. Undan tashqari bloggerlar ko'p ham shu yerda aka. Ha, lekin anchadan beri kelganmiz yo'q, bilasizmi? Bir oy bo'lyapti. Bir oy bo'lyapti. Lekin nima sababdan beri Rahmon alaykum bu videolarda ko'rinmay turganini bugun aniqlik kiritish uchun keldik. Mana o'zi ko'rib turibsizlar, yomg'ir bo'lishiga qaramasdan, kech bo'lishiga qaramasdan bugun video olmoqchimiz. Bormikan degan savol keladi endi birinchi o'rinda. Kiramiz akalar. Qadrni uzmaymiz. Sraz savol javob qilib, nima gap, nima so'z? Qayerga yo'qolib qoldingiz aka? Albatta. Bankrot bo'ldingizmi? Sindingizmi? Tashqi kuchlar sindirdimi degan savollarga xudo xolasa javob. Javob olamiz, stoppador. Ketdik bo'lmasa. Yaxshilab joylashinglar, laklarni yumroq qilib. Ha. Lekin Mahmudjon, bu qarang, bu taraflarda jentrallar turibdi ekan. Bu yerda trekkerlarimiz bor ekan. Bu yoqlarda jentrallarimiz, mashina serob. Lekin oldingidan xabar sa, nimagadir Rahmon akamni taftisiz, bilyapsizmi? Chunki telefon qilsam ham ko'tarmayapti-da, nimagadir shu bir narsa bo'lganki, shu darajada bo'lyapti. Lekin srosh telefon qilib, aka kelmasangiz bo'lmaydi, bir Rahmon akam bilan suhbat quring, deyapti. Nima degan o'z berasiz? Quramiz endi. Hammasi xudo xolasi yaxshilikka bo'lsin aka. Ketdi bo'lmasa. Bo'lsa xalqqa bo'lsin. Yomg'irda syomka qilyapsiz. Like bosib qo'yishingizdan chiqmasin deganlar. Kanalga obuna bo'lib fikrlaringiz kamentariyada yozib tashlang. Lekin sizlar uchun har doim harakatdamiz. Bonuslarga iloji bor desam, uju ban tayyorlash qo'yibdi. Mana tayyor ekan mana. Ketdik. Assalomu alaykum. Zoir aka. Tuzimisiz? Nima bu videolarda kam navo? Kechasi bomba bo'ladi, xudo xolasi. Rahmon aka ham ko'rinmaydi anchadan beri. Nima bo'lyapti aka? Shu yerda ham aka, xudo xolasi. Shu yerda ham aka. Juda. A bizni kelishimizga tayyorgarlik ko'rilyapti. Mana aka jonim, bonuslarni ko'ryapsizmi? Gap yo'q. Balonlar, benzinlar. Gap yo'q. Mana bu hali ham turibdi ekan lekin. Qara, hammasi turibdi ekan hali ham. Gap yo'q, ichkaridan aka? Ketdik bo'lmasa bir ko'rishchi. Nima gaplar, nima gap so'z? A odam, lekin akalar, odam bor. Odam yo'q bas, odam serob ekan. Bemalol kelaverasizlar. Ketdik. Chetdami ekan? Assalomu alaykum. Ye, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzimisizlar? Assalomu alaykum. Rahmon aka, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Charchamay? Kechmisizlar? Charchamaygina. Rahmat aka. Ha, yomg'ir yog'yapti bu ko'chada. Aka, tashqari yomg'ir. Lekin chaqirmasangiz ham kelaverdik aka biz endi. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tirasizlarmi, charchamay? Qanday endi aka? Shu ovozingiz yaxshi chiqish uchun shu mikrofonni shuni yoningizga qo'ymasangiz ham o'zi tortaveradi mikrofonimiz. Mayli. Shu video boshlashdan oldin bitta yaxshi duo qilib aytsak, keyin videoni boshlab yuboramiz aka. Sog'lik, salomatlik bo'lsin, tinchlik, omonlik bo'lsin. Allohim ko'nglimizdagi yaxshi niyatlarga yetkizsin. Ko'nglimizda nima yaxshi niyat bo'lsa, yaxshi niyat ketaveradi. Alloh. Aytganingiz kelaversin. Sog'lashimi, yaxshi keldilaringmi? Rahmatlar sizga. Bosmona bir oy bo'libdi siz bilan obunachilar ham mana bizdan ko'rishmaganimizga. Shunga kommentariyada ko'pchilik yozyapti aka, Rahmon aka qayerga yo'qoldi? Ko'rinmaysiz sizga. Avto kreditlar ko'payib ketib, chekindimi deyapti. Rahmon aka taslim bo'ldim deyapti aka. Nima gap, nima so'z? Oxiri to'g'ri kirib kelaverdik aka. Bu oyda oxiri, masalan, yilda oxirida aytgansizki, men avto kredit tark etaman degan savollar ham bo'lgan. Endi biz o'ylayapmiz, hozir mana 3-4 ta bloger bo'lsa, to'rovimiz, to'r yoqdan kelgan bo'lsak, shuni o'ylayapmiz. Lekin hozir qarayapman, uju kayfiyatingiz yo'q, bir qanaqadir, mana hozir boshingizda do'pi ham ko'ryapman aka. Tinchlikmi aka? Endi xalqqa ayting, nima bo'lsa hammasini ayting aka. Biz yurtdoshlarga avvalambor assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aka-uka, opa-singillarimiz,
musofirda yurgan do'stlarimiz, jigarlarimiz, biz har doim sizlardan dadam haqqiga duo so'rardim. Iloyim duo qilinglar, sog'ayib ketsin, sog'ayib ketsin. Allohga kerak ekan, baribir olar ekan. Oilamiz uchun bu juda ham katta bir judolik bo'ldi. Juda ham bir katta yo'qotish bo'ldi. Va shuni narsani bildimku, yana 10 yilga o'stik biz. 10 yilga fikrimiz, aqlimiz, ongimiz, farosatimiz, hamma narsa 10 yilga qaridik desak ham adashmaymiz. Albatta. Bu dunyo o'tkinchi dunyo ekanligini, bu dunyoning oxiri yo'q ekanligini, haqiqiy nima deydi? Haqiqiy joy boshqa joyda ekanligini, haqiqiy dunyo boshqa joyda ekanligini tushunib yetdik. O'sha uchun endi biz obunachilarimizdan, aka-ukalarimizdan juda ham katta minnatdorman. Shunchalik men o'qib chiqdim kommentariyalarda, dadam o'sha mazasi yo'q vaqtlarida juda ham duo qilganlarni juda ham ko'pini ko'rdim. Rahmat, iloyim oilalarida tinchlik bo'lsin, sog'lik bo'lsin, omadlarini bersin. Juda ham xursand bo'lganman xullas. O'sha kommentariyalarda o'qib turib, dadangiz sog'ayib ketsin, iloyim duo qilamiz, dadangiz boshingizga sog' bo'lsin deganlarni juda ham ko'pchiligini ko'rganman. Shunaqa ekan, endi Allohga kerak ekan. Harakat qildik, lekin iloji bo'lmadi. Yaxshi yurdingiz, mazasi yaxshi edi. Yaxshi edi, endi baribir Allohga kerak bo'lsa, ammo shunaqa. Shuni yiqilib, yotgan joyingizda ham olib qo'yar ekanda. To'g'ri. Mayli, endi nima deymiz? Buyog'ida sog'lik bo'lsin, tinchlik bo'lsin. 7larni o'tkizdik, tez arada xudo xolosa endi 40lari bo'ladi. 40lariga o'zlaringa aytamiz. Buyog'iga endi tinchlik bo'lsin. Onajonimning umri uzoq bo'lsin. Iloyim. Shu kimda onasi bo'lsa, otasi bo'lsa, qadrlasin iloyim. Borligida. Borligida qadrlaylik. O'tgandan keyin foydasi yo'q. Ming qilib, o'zini ko'rsatib, har qanaqa qiliqlar qilganning foydasi yo'q. Endi borida qadrlashimiz kerak, albatta. Lekin eshitganimiz yo'q, aga to'g'risi. Men Surochga telefon qilsam ham aytmadim-da, lekin mana uji eshityapmiz, mana shetda eshityapsan haqiqatda. Balatta inson telefon qilib nima qilgan yo'q. To'g'ri, endi sizlar uzoqda bo'lgandan keyin bu ham tasodif, to'satdan bo'lib qoldi bu ham. Shunaqa endi mayli chiqsa yo'q. Hammasi Allohdan. Ta'ala aka. Shu borlaringa shukr. Sizlar bilan birgalikda bu lider kompaniyani yaratdik. Obunachilarimiz, aka-ukalarimizning yordamlari bilan shu joygacha keldik. Bu yerda taslim bo'lmaymiz. To'g'ri savol berdingiz. Ba'zi savollaringiz, endi uni mashinada oldiga chiqqanda aytamiz. Aziz yurtdoshlar, sizlarni zeriktirib qo'ymaymiz. Endi bu yerga qarasam, xodimlarimning ruhi, duhi tushgan, oila a'zolarimizning hammasi ruhi cho'kib qolgan. Yo'q, xudo xolasa duhni berish yo'q. Bu hammamiz bir kuni bu dunyoni tark etamiz. Bu dunyoda abadiy qoladigan yo'q hech kim. O'shanda ekan, obunachilarimizni, aka-ukalarimizni ularning kayfiyatini tushirmasdan, kayfiyatlarini ko'taramiz xudo xolasa. Katta aksiya e'lon qilamiz. Aksiyamiz haqida hozir ma'lumot berib boramiz. Mashinalar haqida bir bo'lmasam chiqamizda, yurtdoshlarni bir kuttirib qo'ymaylik, zeriktirib. To'g'ri emasmi? Albatta. Bo'lmasam aka-uka, opa-singillarimiz kuzatishda davom etasizlar. Har doimgidek like bosgan qo'llaring dard ko'rmasin. Kommentariyada chiroyli fikrlaringizni bildirib qo'yingizlar. Hammani uyida to'y, yaxshi kun bo'lsin. Bo'lmasam chiqdik bo'lmasam, jigarim. Bo'l. Ketdik. Ey, jannatdan bo'lsin aka. Iloha oxiratlar omonlik bo'lsin. Sog'lik, omonlik. Qachon mikrofonni bitta taqib qo'yamiz endi hammaga? Bo'ldi. Nima ayol, munchoq qilib o'rganib qolganini ham olib chiq. To'g'ri lekin. Tak. Chiroyli qilib. Mana birgalikda katta aksiyamizni va avtokreditchilar uchun juda ham bir katta nima deydi masala tashaymiz. Xalqsevar, xalq yurtdoshlarni yaxshi ko'rgan, odamlarni yaxshi ko'rgan avtokreditchilar borligini bilsak, men avtokredit avtosalonni va avtokreditni tark etaman. Qachonki ozgina xalqni o'ylaydigan avtokreditchilar borligini bilsak. Ketdik birgalikda, xudo xolasa, polyamizga
Kettik, kettik. Yangilik tayyorlaganmisiz? Ha, yangilik tayyorlab qo'yibman. Ba'zi bir mendan arzoni yo'q. Bepul beraman, tekin beraman, sindirib yuboraman. Gitarasi bilan chiqadimi, barabani bilan chiqadimi, foydasi yo'q. Aha. Degan do'stlarimiz uchun bir chiroyli polya tayyorlab qo'yibman. Qayda? Mart bo'lsang maydonga chiq deydi-ku. Maydon tayyorlab qo'yibman do'stlar, maydon. O'sha maydonga sizlarda do'stlarda taklif qilib qolaman avtokreditchilarda. Aha. Yomon niyatimiz yo'q, hech qanaqa. Prosta bez probeg avtomashinalarni narxi aniq. Aha. Probegli mashinalarni narxi aniq emas. Xohlagan narxiga, xohlagan ko'yiga o'ynatadilar. $1,000, $1,500 bilan berdi degani bu odamlarga yaxshilik qildi degani emas. Arzon degani emas, demoqchi. Yo'q, unaqa emas. Bu prosta odamlarni o'sha qo'liga $1,500 puli bor-u, o'shani o'shanga bir aksiya qilib, aksiya deb turib ko'rsatish maqsadida qilinadigan narsalar u. Yarimi yo'q mashinalar ular. Bir yon mashinani kesib tashagan, urib ketgan, motori yaqinlashib qolgan, korobkasi tushib qoladigan. Xullas bir ulama-ulama mashinalar $1,500-$1,500 bilan chiqadi. Sog' mashin chiqmaydi. Aka, hozir sog' mashin chiqmaydi. Aksiya qo'ydim deyapsa, nechta mashina qo'ydingiz aka? Ko'rsatamiz. O'sha yerda ko'rsatamiz. Ketdik bo'lmasa. Ketdik, ovolingiz zontikni jigar. Ovoldingizmi zontikni? O'sha yerda ketdik birgalikda. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, do'stlar, aka-uka, opa-singillar. Mana bugun 5-oktyabr sizlar bilan didor ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Aziz yurtdoshlar, har safar videolarimda aytib o'tganimdek, Lider Auto City o'z ish faoliyatini shu yil oxirigacha ishlasa ishlaydi, ishlamasa to'xtatadi degan so'zlar bilan chiqqan edik. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Xodimlarim 100 dan ortiq, ularni ham yaxshi ko'raman. Ko'zim qiymayapti avtosalonni yopishga. Yurtdoshlarimizni, xalqimizni ba'zi bir ajdarholarga, anakondalarga tashab ketishga ko'zim qiymayapti aziz yurtdoshlar. Shunday ekan, shu bugun Turon salon avtosalonini oldida rahbarlariga mingdan ming katakon rahmatlar aytamiz. Shu joyini boshliqlari, xo'jayinlari Allohim ishlarini rivojini bersin, barakat topishsin. Qo'shni bo'lib turib bir ovoz so'radik, yon qo'shnimiz. Ikkita devor bor o'rtamizda, tamom. O'zgarish mosidan kelaverishda Sergeli mashina bozorga yetmasdan chap qo'l tarafda Turon avtosaloni bo'ladi va bu yerda inomarka, barcha inomarkalar bor. Hyundai deysizmi, boshqasi Mercedesmi, har xil avtomashinalar bor. Bu joyga kelib turib, rabochim avtomashinalaringizni bizga qo'ng'iroq qilib turib murojaat qilsalaringiz, bolalarimiz kelishgan holda rabochi avtomashinalarni olib qolishadi. Va sizlar bu joylar bilan kelishsalaringiz, yangi inomarka avtomashinalarini olib ketasizlar. Yanvar oyida hali juda ham ana bu chiqqan qaror bor, chet eldan keltirilgan avtomashinalarda yanvar oyida cheklovlar bo'ladi. Cheklovlar bo'ladi. Ular qanday cheklovlar? Bir yilda bir marta inomarka sotib olib kelishi mumkin chet eldan. Bitta odam yoki bo'lmasam haqiqiy dillerligi bor. Haqiqiy o'sha har bir o'sha masalan brend, har bir masalan Audi mi, misol Ferrari mi, Nissan mi, Toyota mi, qaysidir kompaniya bo'ladigan bo'lsa, shu kompaniyaning haqiqiy dillerligi borgina salonlargina faqatgina ishlashi mumkin. Bu degani sun'iy ravishda avtomashinalar narxi oshib boradi. Chunki ko'p joylar yopiladi. Bizlarda 70-80-90% dillerligi bo'lmagan, qo'ldan qo'lga o'tib sotiladigan avtomashinalar. O'sha uchun bemalol kelib shu joylarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Rabochi avtomashinalaringizni biz olib qolamiz. Inomarka haydayman degan akukalarimiz bemalol mana shu joylardan kelib avtomashina xarid qilishlari mumkin. Demak, bu polyaga yig'ilishimizdan maqsad nima? Maqsad manaman degan zo'r, mendan arzoni yo'q, sindirib yuboraman, ikkiga bo'lib yuboraman deb ba'zida meni gitaralar bilan chiqqanimda gapirib chiqadigan, ba'zida meni qilgan barabanlarim bilan gapirib chiqadigan aka-ukalarimiz, do'stlarimiz,
mayli Allohim ishlaringni sizlarni ham rivojlaringni bersin, omadlaringni bersin da. Lekin xalqni o'ylaydigan avtokreditchilar borligini bilgan kunim shu kuni men avtokreditni tark etaman. Menga kerak emas avtokredit, salon ham kerak emas. Men o'zim boshqa bir bizneslarimni yarataman, boshqa bir bizneslarimni qilaman. Aziz yurtdoshlar, men avtosalonni tark etgandan keyin bilasizlarmi nima bo'ladi? Eski holatga qaytadi. Sulaymon o'ldi, devlar qutuldimi? Shunaqa naql bormidi? Shunaqa naql bo'lardi, to'g'rimi? Maqol bor edi, shunaqa bir naql. Haqiqatdan ham u kitoblarda, nimalarda keltirilganda. Sulaymon payg'ambarimiz olamdan o'sha o'tdi degan. Mayli, endi u temada uncha yo'qman, lekin shu oldingi eshitgan holatim bo'yicha aytadigan bo'lsak, Sulaymonlar o'ldi, devlar qutuldi degan naql bor. Xuddi o'shanday bo'lib qolib, bitta avtomashinani ustiga $300, $200 emas, $1000, $1500, $2000 o'zimni misol jiyanlarim qo'yishadi. $1000, $1500, $2000 rabochi mashinalarga. Motori yetib kelgan, bir yon boshi urilgan. Sizlarga kerakmi o'shanaqa yarim yo'q mashinalar? $1000 bilan chirib ketgan mashinalar kerakmi? $500 bilan tagida ulangan mashinalar kerakmi? Ey, $1000 bilan mashin dedilar-ku, ular mashin emas, ulangan mashinalar do'stlar. Boshlanish. Sizlar bosh to'lov $1000larga qiziqmanglar. Hamma narsani yangisi yaxshi. Albatta. Hamma narsani. To'ppa to'g'ri. Aziz yurtdoshlar, shu uchun shu agar bitta savol bersam bo'ladimi? Eskini yangi qilguningcha dedi, esing ketadi degan naqllar bekorga emas, jo'ralar. Akukalar. Men yangi mashin sotish uchun emas, yangi mashin sotish hammani ham qo'ldan kelmaydi. Albatta. Yangi mashinlarning narxi aniq. To'ppa to'g'ri. Yangi mashinlarda alda bo'lmaydi odamlarda. Yangi mashinlarda faqat kraskasiga aldash mumkin. Probegini qaytarib aldash mumkin. Lekin yangi mashinalarga, nol avtomashinalarga aldab bo'lmaydi. Rabochi mashinalarda esa narxi noma'lum. O'sha uchun xohlagan narx qo'yib sotishi mumkin aziz yurtdoshlar. Faqat noto'g'ri tushunib qolmanglar. Bu yangi 5 probeglarda uncha-muncha duxborlar sotadi. Men ham bilaman $1000, $1500 qo'yib rabochi mashinalarni tiqishga aziz yurtdoshlar. Lekin men o'sha ishni qilmayman. Men yangi mashin beraman. Hech bo'lmasa 2 yil qo'l tegizmay minasizlar. 2 yil maza qilib minasizlar. Aziz yurtdoshlar, endi zeriktirib qo'ymaysizlarda. Mana bu poliyaga duxi bor, yuragida o'ti bor, xalqni o'ylaydigan, haqiqatdan ham xalq uchun avtokredit qilib beraman deganlarni mana shu poliyaga taklif qilib qolaman. Bugun 5-oktyabr, ertaga 6-oktyabrga soat kechki payt 4:30-5 gacha men mana shu joyda o'tiraman. Mana shu joyda bo'laman. Kelasizlar, bemalol mana shu yerda mashinalaringni qo'yib, sizlar ham raspradaja e'lon qilinglar. Men ishonay, men bilay, sizlarday ichkuyar odamlar, avtokreditchilar borligini ham bir bilay. Masalan, boshqa bir avtokreditchi taklif qilganda, meni qo'limda 20 ta mashin bo'lsa, shuni olib borardim. Bir beringlar sizlar ham bir odamlar maza qilsin o'zini tan narxiga. Demak, aziz yurtdoshlar, YouTube'da hozir bularda tan narxini aytmayman, lekin ertaga 6-oktyabrda bemalol tashrif buyurishlaring mumkin. 55 tona mashinda aksiyaga qo'yaman. Raspradaja e'lon qilaman. Shu yerda bo'ladi. O'zini tan narxiga avtokredit qilib olib ketishlaring mumkin. Shu yerda bo'ladimi? 5 ta Labo, 5 ta Labo. Salonda ham yo'q hozir Labo. 20 dona Damas. 20 ta Damas. 20 ta Damas. Raspradaja e'lon qilaman. Gentra. Gentra. Uncha-muncha salonlarda yo'q hozir. Pachkami bu? Salonlar duxi yetmaydi, qarochi borki, Gentralarni raspradaja qilishga. Pachka masla. Pachka. 5 ta Gentra qo'yaman. Jahlim chiqsa 10 ta qo'yib yuboraman Gentra. Cobalt'dan 20 ta Cobalt raspradaja e'lon qilaman. 20 ta. Avtokreditga 13,5 ming deb o'tirmaymiz do'stlar. 13,300 ham deb o'tirmaymiz. Boshlandi. Ha, kelaverasizlar. Mayda juda qo'y o'tirmayman aziz yurtdoshlar. Qalay bo'ladi? Ertadan kelaverasizlar.
Lider avtositidan arzoni bo'lsa bor-ku, undan ham arzon qilib beraman, javob beraman. Bemalol tashrif buyurishlaring mumkin. Lekin 6-oktyabr kuni soat 5:00 gacha manaman degan qarilaydigan jiyanlarim bormi, qarindoshlarim bormi, avtokreditchilar bormi, eng zo'rlarini taklif qilaman. Turon avtosaloni yoniga taklif qilaman. O'zingiznikilarni ham. Luboyni taklif qilaman. Aka, bu yoq duyelda kim o'zarga bo'lardi, kim o'zarga? O'zbekiston bo'yicha bilishim kerak, avto bilib qo'yishlari kerak. Avto kredit quroli kimligini bilib qo'yishlari kerak. Qurol bitta bo'ladi, bitta. Bitta shaharda bitta qurol bo'ladi. Qurol qaytdi, akalar. Demak, 55 ta avtomashinani raspradaj e'lon qiladi Lider Auto City'dan. Yangilikni kutib qolasizlar. Voyey. Endi hozir qarang, ko'pchilikda savol kelishi mumkin. Hamma mashinasini bu yoqqa chiqib qo'ydimi degan savollar ham bo'lishi mumkin. Nima deysiz shunga? Bu yerga olib chiqilgan mashinalar, aha, bular tishimda arastagi mashinalar. Savolga javob kerak bo'lsa. Bizlar avtosalonda olamizmi davomini aka? Yo'q, qolganini avtosalonga borib, liderda olamiz. Bu mashinalar yotadi shu yerga. Ertagacha. Yotadi. Bazasida. Videoni uzmaymiz. Videoni uzmasdan Lider Auto City'ga ketamiz. Mana obunachilar, ko'ringlar. Bilaman, bilaman do'stlar, bilaman. Bilaman, mana bu mana narsani ko'rib, aka, kam bundan ham ko'proq taqsangiz bo'lmaydimi degan negativchilar. Men sizlarni ham yaxshi ko'raman, negativchilar. Bo'lish kerak-da baribir aka. Endi nima qilay? Endi shuncha ukalarim bo'lgandan keyin taqadida, yaxshi quloqimga taqqan yo'q-ku. Mana kasimimga taqibdilar. Taqinglar uka, yana bir ikkita bo'lsa taqaveringlar. Gap yo'q aka. Qancha bo'lsa gapiraveramiz. Ha, gapiraveramiz ukajon. Bo'lardi mana. Mana videoni ham dahshat qilib oldik. O'sha yerda mana o'zlaringiz guvohi bo'ldilaringiz. Bizning maqsadimiz zo'rni sinash yoki nima emas. Prosta avtokreditchilar ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi qarilaydiganlarga qarilamasliklarini iltimos qilib qo'ygan bo'lardik. Gitara oldiga qo'yadimi, bir narsa qilib deb turib gapiradiganlari bor. Shuni gapirmasdan undan ko'ra bir yaxshi niyat qilib, bir chiroyli qilib videolar qilsak, bir maqsadga muvofiq bo'ladi degan nimalar bilan mana videoni yomg'irlar bilan oldik. Mana 55 ta mashin qo'ydim. Mayli qaysidir avtokreditchini imkoniyati yetar 30 ta mashinni olib borib qo'yishga, kimdadir imkoniyati yetar 20 ta mashinni olib borib qo'yishga. Lekin meni maqsadim nima? Xalqimizga, yurtdoshlarimizga arzonroq qilib, mana nima deydi? Munim-nim-nimday qilib, ozgina yengillatib qilib bera olmaysanmi deganday qilib, ozgina o'sha odamlarni ham avtokreditchilarni o'sha yerga chorlab arzon qilib bersinlar ular ham. Shuncha foyda qildi, hamma foyda qilib yotibdi. Prosta men ko'rmoqchiman, qanaqa shu avtokreditchi mana man deganini eng kuchlilarini taklif qilib qolaman shu maydonga. Kelsinlar. Nech pul qilib bersa, shundan 100 dollar kamiga qilib beraman. Yo'q. Naqdga dedimi, kreditga dedimi, boshqaga dedimi, 100 dollar kamiga qilib beraman. Men beradigan naqddan hech kim bera olmaydi. 55 ta mashina qo'yaman. 20 ta Damas, 20 ta Cobalt, 5 ta Gentra, 5 ta Labo, yana bir mayli bir 10 ta Gentra qo'yarmiz. 55 ta mashin qo'yib beraman. Qo'shib tashlaysiz. Yurtdoshlarga o'zini puliga raspradaja. Biz o'zimiz qo'ldan olib turgan narximiz bor-ku, ya'ni o'zini puliga desam, avtosalon narxiga deb turib o'ylamasinlar. Qo'ldan olib turgan narximizga o'sha narxni o'ziga ustiga foyda qo'ymasdan qilib beramiz. Avtokreditga. Avtokreditga. Avtokredit deganda yana bir narsani noto'g'ri tushunib qolmasinlar. Biz mashinni har doim klientga, biz mashin sotuvchimiz. Uni ba'zilar kommentariyada yozadi, Malibu'ni puli bo'lib ketayapti, nima edi, Gelikni puli bo'lib ketadi. O birodarlar, aka-ukalar, biz bank bilan ishimiz yo'q. Xohlasangiz naqdga oling. Xohlasangiz odam topib narsa savdo qilib oling. Biz mashinaning narxini bilamiz faqat xolos. Bank foizi alohida narsa. Bank alohida bir tema. Bankni o'ziga to'laydi. Cheriz bank qilib olganingizdan keyin u foizini bank qo'yadi. Biz qo'ymaymiz.
Bu foizlar bankniki. Rasxodlar ham bankniki. Ba'zi rasxodlar bor. Oformlenar, nomer, texpasport. Bu klient tarafdan qilinadigan rasxod. Sug'urta, komissiya usluga, firma usluga, ana shunaqa rasxodlari bor. Mulk baholashi, ishqilib o'shanaqa rasxodlari bor. Demak, endi kayfiyatni ko'taramiz. Zo'r o'ziga ishongan avtokreditchilarni maydonga o'sha yerga taklif qilib qolamiz. Kimni qo'lidan nechta kelar ekan raspradaja e'lon qilish, arzon qilib berish. Ko'ramiz. Ertaga 6-oktyabr kuni. Soat 5 gacha kutaman barchani. Shongacha kutasiz ekanda, aka. Ha, endi esa mashinalarni narx-navosi bilan tanishtiramiz. Bosamiz gazini. Bo'lardi. Rahmonulla aka, hozir qarang, bu yerda haligi probegi bor mashinalar ham bormi? Bor. Haligi tred nima deydi? Haligi mashinasini olib kelib turib, yetmaganiga mashina olsa ham bo'ladi. Shunday, shunday. Bo'ladi, ha? Shunday aka. Bo'ldi. Gentra. Aka, mana Gentra. 17.5 km yurgan. 23 17.5 km yurgan. Xo'p, mashina 100% toza. Metan ham bor ekan. Oq svet. Bosh to'lovi. 4000 deb o'tirmaymiz. 5000 deb o'tirmaymiz. 3.5 ming dollar bilan beramiz. Bemalolga olib ketishlari mumkin. 23 bu, ha? 23 metani ham bor. Probegi 17465 km yurgan. Kraskaga javob. Metani ham bor. 3.5 ming dollar bilan olib ketinglar. Aka, endi xuddi mana shunaqa mashinda 2000 bilan ham qilib bera olaman. Lekin bir yon boshi yo'q bo'ladi u mashinada. Yo, manerdan o'rtasidan ulangan bo'ladi. Yo, bir 200 ming yurib taksi qilingan. 50 mingga tushirilgan, uni ham tushirib 100 mingga tushirilgan, o'sha 100 mingga tushirilganini probegini tekshirtirsangiz ham chiqmaydi. 100% javob chiqmaydi. Korobkasi bilan birgalikda probeg qaytaradigan probegchilar bor. Chiqmaydi qani bor to'ppa to'g'ri. Chiqmaydi. Bor ekan, bor ekan. Ha. Men undaqa narsa sotmayman akalar. Men undaqa narsa bermayman. Unday qilib non yegandan ko'ra to'g'risini aytadigan bo'lsak, bo'q yegani yaxshi. Yana bittasi chiqib olib, mana yerga asabinga tegadi-da, gapirmasang bo'lmaydi. Gentrani 2024 deydi birikta bozorchilar. Gentrani 2024 ni senksen valomating ham chiqarib bera olmaydi. Danli momentga. Nima qilasan odamlarni ahmoq qilib? 24 Gentra, Masla Gentra 30 ming yurgan, 40 ming yurgan, 30 ming, 20 ming yurgan narsani Masla deydi. Qanaqa Maslaligi qoldimi uni? Tuba qildim. 20 ming yurgan narsada Masla qoldimi? To'g'ri lekin aka, yaxshi. Shaharni kezmagan joyi qolmagan mashinada Masla deb bo'lmaydi. Ozgina bir aql bilan bir gapiraylik. Bu rabochiy mashin deyiladi. Yurilgan mashin. Toshkentchasiga aytish kerak bo'lsa, bu mashin deb aytiladi. Aziz yurtdoshlar, yo notar aytibman buku. Okalar deyapti. Akalar, bratlar deyapti. Mana deyapti 25 ming ko'rib qoldim-da men. 20 ming, 25 ming yurgan deyapti. 2024 deyapti. Masla mashin deyapti. Masla, maslaligi qoldimi? 20 ming, 25 ming yurganda. Oy, 20 marta Xorazmga borib keladi. To'g'risida aziz yurtdoshlar, buna qilib bir odamlarni loq qilmaylik. Aziz mashina purushchilar, mashinchilar akalarimiz, iltimos. 2024 Gentra yo'qligini uni hamma biladi. Lekin endi xalqimiz soddada. Xalqimiz soddada. Ikkitasi maqtasa ketdi-da. Demak, mana Gentramiz 17465 km yurgan, yurganiga javob beramiz. Kraskasiga ham javob beramiz. Bitta joydan kraska chiqsa 10 million kamiga beramiz. Qaysini duxi yetadi 10 million kamiga berishga? Arava, eshak arava mashinalari sotib o'tiribdilar. To'g'risida yarim yo'q mashinalar sotadi-da, javob birat dedi. Kraskasini tekshirtirib aziz yurtdoshlar, mashina olganda sal ko'zlaringni ochinglar, tekshirtirib olinglar, ko'rib qarab tekshirib olinglar. Ov anov tovuqni tuxumini tillo desa ishonib ketavermanglar. Ozgina bir ko'rib qarab olinglar do'stlar. Bir ko'ringlar-da, bir ustaga borib ko'ringlar. Hop, ba'zi bir ustalarga ham ishonib bo'lmay qoldi-da. Mashina egasi bunday qo'rsa bo'ldi.
aldanib qolmaslik uchun. Bunday qo'rsa bo'ldi. Bu degani 100 dollar. Bu degani ko'rganman ashini. Ko'rganmisiz? Bunday qo'rsa bo'ldi. 100 dollar bor deganida? Ha. Mashina egasi kim dedi? Men desa, "Ye, aka qo'rmang, yaxshimisiz?" dedi. Bunday qiladi. 1 minut dedi, bo'ldi, tushunadi o'sha 1 minut. 1 minutda moda qilib olganlar bundaqani, yo bo'lmasam ko'ring dedi, bir qara bering dedi, bunday qiladi. Bo'ldi, bechora dehqon o'ldi yana o'sha yerga. Aka, men o'zim guvohi bo'lganman shu narsani. To'g'rimi? Bozorga bordim, bitta tanishim bilan. Meni kutib turdi 12 gacha damoz olaman deb. Qarang, o'zi olib kelgan kraskachi bola, o'z xotin olib sotar bilan kelishib olibdi, qarang. Kelishadilar. Men bozor narxini bilaman-ku. Hozir vijdonni sotyaptilar mashinaga qo'yishib. 300 dollar qarang. Hamma mashin purish ham emas. Ayrim mashin purishlar haqida gapiryapmiz. To'ppa to'g'ri. Ha, o'zi qanaqa non yeb yurganini biladi o'g'irlar. Bir ikkita o'g'irlar bor. Odam, ha, gap egasini topadi, qo'shtirnoq ichidagi. Halol ishlab o'tirgan odamlarga tegishli emas. Liboyni gapi bo'lsa kesin oldimga. Endi haligi aldanib qolmasliguncha aytyapsiz, bu to'g'rimi? Ha, mana ko'rib o'tiribmiz, bozorga kraskasi yo'q deyapti. Bir kraskachi bir ikkita akalar chiqdi. Barakat topsin. Mashin ko'rib beramiz deb turib, mashiningni manetida kraska bor, manetida kraska bor desa, men bilmasam deyapti. Biladi hamma baloni. Hamma baloni biladi. Men o'zimni kiydirdilar shu yerga. Biladi hamma baloni. Gap yo'q aka. Xullas, mashinga 100% javob, 3,5 ming dollar bilan olib ketaveringlar. Bo'lur. Bemalol. 17,5 ming yurgan, metani ham bor mashinda. Narigini ham ko'rib olamiz. Ha, endi qaranglar, mana bonus-monuslar siz aytayapman. Mana bonuslarini Zoirjon bilan o'zlaring kelishib, gaplashib olaverasizlar. Balon desalaring, baloni bor. Polik desalaring, mayli, har bir avtomashina olgan odamga 7 ta polik bilan 20 litr benzin podarka. Gap yo'q. Shu va'da qilganimizda, va'da qilganimizdek, gasinsamiz ham sovg'a. Agar o'sha kun o'sha klientni ishini bitirib bera olmasak, 2 kishigacha gasinsa tekin. 2 kishigacha gasinsa tekin. Bemalol. Bizning mehmonimiz bo'ladi. Abeti sherdan, ujuni sherdan. Bu yerdan avtomashina olib ketgan aka-ukalarimiz. Bizda bu yerdagi haqiqatdan ham shu aytib turgan va'dalarimiz, shu abetimiz bu yerda gasinsalarimiz bormi, yo'qmi, kommentariyada yozinglar. Yaxshilik qilinib turgan, yaxshi niyatda qilingan narsalarni yozinglar. Bizlarda borki bitta narsa yomonda. 100 yaxshilik qilgin, bitta notarafingni ushlab olsalar borki bo'ldi-da, o'lding shu bilan. To'g'ri. 99 ta qilgan yaxshiliging borki bir tin bo'lib ketadi. Bir odam chiqib aytmaydi, "To'xta, bu bechora mana shuncha odamlarni o'ylaydi. Mana yerda abetlar tashkillashtirib qo'yibdi, mana yerda gasinsalar tashkillashtirib qo'yibdi." 50 yildan beri ishlaydigan mashinchi avtokreditchilar bor. Borsang suv bermaydi, choy bermaydi. Ochiqcha gapdi. Jahling chiqqan qadringga ozgina achinib ketasan-da, jigarlar. Ozgina qadringga achinar ekansan. Men minnat qilib turganim yo'q. Mana shu joyimizda abetimiz bor, ujunimiz bor. Kerak bo'lsa odamlarni gasinsaga borib tekiniga joylashtiramiz. Misol, sifatli mashin beramiz. Ullangan mashinalar sotmayman men. Men ana 1000 dollar bilan chiqarib beradigan narsalarni men chiqarib bera olmayman. 500 dollar bilan chiqarib beraman. Javob beraman. Lekin sotmayman undaqa mashinani. Sababi radnoy mana shu mashin 10 ming dollar bo'ladigan bo'lsa, o'shandaqa 1000 dollar bilan chiqadigan mashinalar mana shu mashin 7,5 ming dollar bo'lishi kerak. Endi shu 10 ming dollarlik radnoy mashin bilan 7,5 ming dollarlik mashinni farqini tushunib yetinglar. U ulangan mashin bo'ladi, yo motori tushib qoladigan, yo bir yon bosh yo'q mashin bo'ladi. Arzonaga uchmaydi. Arzon 2000 dollar radnoy bilan urilgan mashinda arasi 2000 dollar, 2,5 ming dollar bo'ldimi? Demak, u eshak araba bo'lgan o'sha mashin. O'shanday mashinalarga bank mana qaranglar. 10 ming dollar radnoyiga beryapti, o'sha ulangan mashinga ham 10 ming dollar beradi. Bank uni farqiga bormaydi. Ulangan ulanmaganligini tekshiradigan odami yo'q bankda. Lekin nima qiladi? 7,5 ming dollarlikni olib keladi-da, 10 ming dollarga bankka tiqadilar. 2,5 ming dollar ko'p pul qolib turibdi-ku, to'g'rimi? O'sha mashin 3 ming dollar, 3,5 ming dollar bilan chiqadi. Klientdan 1000 dollar oladi-da, qolgan 2,5 ming dollarni bankdan oladi. Klientni, ha, klientni 15 ming dollar qarzga tiqib yuboradi. Men o'shanaqa eshak araba mashinalar sotmayman.
Klient bundan xabari yo'q. Klient bilmaydi aka, klient shu 1000 dollar bilan bir qora molni sotgan bechara. Moshin minsa bo'ldi, oyiga 10 milliondan tushadimi unga? U uyini ertaga mip bosadimi uni? U moshinni tortib olib qo'yadimi? U bugun haydasa bo'ldi u klient. 1000 dollar bilan bugun olib ketsa bo'ldi. Uni qiziqtirmaydi u 10 milliondan tushdimi oyiga? Moshinni yarimi yo'qmi? To'g'risida otajon, qiziqtirmaydi u odamni. U nima? Shu bugun moshin minib ketish kerak. Yarimi yo'q bo'lsa ham. Aziz yurtdoshlar, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, imkoniyat bo'lsa, naqqa olinglar. Imkoniyat bo'lmay, biznes rejalaringiz bo'lib yo o'zlaringizni bizneslaringiz bo'lib, oyiga normalni pul kelib tursa, yoki bitta oilada 3-4 kishi ishlab turgan bo'lsa, oilada budjetni hamma bitta joyga tashlaydigan bo'lsagina, yo sizga aka-ukangiz, ota-onangiz qo'rqma, ol, bolam yoningdaman desagina avtokreditni taklif qilamiz. Olinglar. Bugungi olgan 10 sim narsangiz ertaga 5 sim bo'lib qolmaydi, ertaga 15 sim bo'ladi. Lekin yoningizda turib podeshka qiladigan odam bo'lmasa, tavakkaliga mashin olib, ikkita o'rtog'ini mindirib olib, bladnoylik qilib, mana qancha qarz, kredit o'ldiradi. Bo'ldi. Olib borib mashinni topshirasiz, kreditga olgan mashiningizda. To'la olmasangiz, olib borib topshirasiz. Nima bo'ladi keyin aka, bergan puli? Bergan puli kuyadi. Qaytib bermaydi. Ola olmaydi. Mana shu narsani bilib qo'yishlari kerak. To'lagan puli kuyadi. Ha, o'zi maqsadi aniq odamlar bor. Mana biz o'zimiz ham nechta mashinni kredit qilib olganmiz. 20 talab uylarda ochiqcha qilib aytadigan bo'lsak, kredit qilib olib qo'yibmiz. Oyma-oy to'laydigan qilib. Ha, lekin biz to'layapmiz-ku. Nimaga? Mehnat qilyapmiz-da. 4-ta o'rtog'ni mindirib olib 24 soat ko'chada bu yerdan bu yerga sang'ib yurganimiz yo'q. Mehnat qilyapmiz, ishlayapmiz. Mehnat qilgan qilsa Alloh beradi albatta. Harakat qilsa, aziz yurtdoshlar. Lekin mana shuni aytayapman, avtokredit olganda albatta o'ylanib oling. Orqa oldingizga qarab oling. U 1000 dollar bilan chiqarib beraman deydiganlar hech qachon bu gapni aytmaydi. Mashinani tiqib yorsa bo'ldi. Ey, o'lib ketmaysanmi deydi, uyog'iga deydi. Mashinni bugun tiqsa bo'ldi. U sizga yaxshilik qilib mashin berayotgan yo'q u. U o'sha mashinni qana qilib bo'lsa ham tiqishni maqsadida. Aziz yurtdoshlar. Raz, agar niyat qildingizmi, olsangiz ham yangi narsa oling. 2 yil qo'l tegizmay minasizlar. 2 yil qo'l tegizmay minasizlar. Eskini yangi qilguningcha esing ketadi degan naqllar bekorga emas, aziz yurtdoshlar. O'shani o'ylanib qilinglar. Mana Gentra avtomashinamiz. 2022 yil naqdga 14600 dollar. 14000 dollardan bo'lsa olib kelsinlar olamiz o'zimiz. Olamizmi? Olamiz. Olamiz 14000 dollardan. Mana 14600 dollar sotilib turibdi misol. Generalni davrni solamiz 14100 dollarga tushadi. Yudirasan, u yoq bu yerga qarasan, balon qo'yasan. Ximchisga qilasan 100 dollar bilan 14300 dollarga tushadi shu mashinalar. Ha, 200-300 dollar qo'ymasang nima keragi bor bu ishni qilib? Yoshirib nima qilamiz? Ochiqcha gap. Zarariga beryapman, foyda qilmayapman. Amakimniki edi, tog'amniki edi, sotib ber degan, unaqa emas. Hamma foyda qilish uchun sotadi narsa. Hech kim o'zini puliga bermaydi. 3600 dollar bilan chiqadi bu avtomashinamiz. Xo'p, probegi 28780 km. Kraskasi, pitnosi bor. Mana pitnosi bor, aytyapmiz. Aytmasa ham bo'ladi, pitnolar o'zi aytilmaydi. U pitno deganingiz, u shikalat deganingiz. U bitta krillo, bitta kapot eshigida borini aka ko'rib oling dedi. Mashin bunday qaraysiz, yaltirab turgan, o'zini yuvmasa yuvmaydi. Mashinni yuvib qo'ygan, hamma joyini tarab qo'ygan narsa yalt-yult qilib turgandan keyin ko'zing qiziydi-da, olging keladi-da. Buni yarimi yo'q bo'lsa ham olasan, bilmay qolib olasan. Bunaqa sharoitda bo'lsa, chiroqlar yonib. Ha, endi mana bu qo'ygan mashinalarimizga biz garantiya beramiz. Nimasiga? Kraskasi yo'qligiga yoki kraskasi borligiga aytib beramiz. Hech qachon biz yangi mashina olib ketasizmi? Rabotchi mashina olib ketasizmi? Kuzufidan boshqa joyiga garantiya bermaymiz. Probegiga garantiya beramiz, halolligiga, qaytarilmaganligiga.
mana internetlarda ko'ryapmiz, sharmanda bo'layaptilar, probek qaytarib olib tekshirtirgan, sharmanda bo'lgan korobkasi boshqa mashinniki, motori boshqa mashinniki. Olinglar shunaqa mashinalarni, olinglar. Olaveringlar. Endi bir sal olganda ham men boshqalardan $50, $100 qimmat sotaman, lekin sifatli narsa beraman. Men odam ozgina vijdonan ishlash kerakda, ishlaganda ham. Xullas, aziz yurtdoshlar, men faqat mashinada probegi bilan kraskasiga javob beraman. Kraskasiga. Mashinada motori ketib qoladimi? Yangi 5 probeg olib ketsangiz ham, mendan kelib 0 mosh olib ketdingiz, ha? Hali undaqa bo'lgan yo'q-ku-da. Mabodo deyapman, korobkasi ketib qoladimi? Ikkita bitta baloni ketib qoladimi? Men garantiya bermayman. Men zavod emasman. Men garantiya bermayman. Men faqat mana bu kuzufi bilan yurilgan probegga garantiya beraman, jo'ralar, akukalar. O'shani ham garantiya bermaydiganlari bor. Buni metani bormi? Qaysini? Yo'q, bu benzinda. Narg'i metanda. Buchi mana bonuslari haqida esa mana Zoirjon kuyovim bor. Hali bitta odam bir jalva qilgani yo'q, yo bitta odam bir tortishgani yo'q, boshqa qilgani yo'q. Allohga shukronalar aytamiz. Mana Zoirjon ukam maladez barakat topsin, hali yuzimni yerga qaratgani yo'q. So'ng endi ozgina nima deydi? Qo'ldan kelguncha yordam ber. Xo'pmi uka? Mana bonuslaring haqida esa mana tushuntirib o'tdim. Polik bilan benzin tekin. Любой mashinaga ber. Qo'shib beradi. Ha. Balonini kelsalar o'zing kelishib, gaplashib yordam ber uka. Ya aytadiku, yaxshilik qil, yaxshilik qolib ketmaydi. Hech kim topganini olib ketmaydi. Ko'pa to'g'ri aka. Mana shu savolga bitta narsa aytib o'tib ketaman. Aziz yurtdoshlar, men dadamni ko'pchilik ana YouTube'da ham ko'rgansizlar. Bir hafta 10 kun oldin dadam olamdan o'tib qoldi. Olamdan o'tgandan keyin mana shuncha pul mol dunyosi qolib ketdi. Bolalari hammamiz o'zimizga yaxshi, to'qmiz. Ichimizda pulga muhtoj odam yo'q, do'stlar. Sizlarga endi bu bitta taklif, bitta fikr. Men baribir sizlarni yaxshi ko'raman. Pastanni sizlarni orqalaringizdan biz shu darajaga yetib kelyapmiz. Yaxshi natijalarga sizlarning fikrlaringiz biz uchun muhim. Biz planlashtirgandik, o'sha dadamdan qolgan pullarga yaxshilik qilishga odamlarga, ehson tarqatishga, Afrikaga, aliga cho'l joylarga borib, dadamning nomidan bitta quduq qozdiramizmi deb turib, planlashtirib turibmiz. Suv chiqarib. Ha, suv chiqarib niyat qilib turibmiz. O'shandaqa qanaqadir bir qayergadir yo o'zimizni O'zbekistonga qilamizmi buni, yo o'sha Afrikaga qilamizmi buni? Albatta kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib qoldiringizlar. Bizga shunday narsalar kerak. Bir umr savobi tegib turadigan narsalar qilishimiz kerak. O'shanday bir chiroyli fikrlaringiz bo'lsa, albatta yozib qoldiringizlar. Biz o'shani qilishga harakat qilamiz. Ha, qilamiz, albatta qilamiz. Uncha pul mol dunyo bizga kerak emas. Biz o'zimiz topganimiz o'zimizga yetadi. Shu uchun aytadiku, topgan pulingni 4 mingni o'zingga ishlar. Ye, ich, maza qil, yaxshisini min, yaxshisini kiy. Farzandlarimchi dedi-ku, agar farzandlaring beaql bo'lsa, ahmoq bo'lsa, u topgan mol dunyong bir haftalik. Milliarding bo'lmaydimi? Bir haftaga boradi. Bir oydan u yoqqa bormaydi. O'sha uchun o'zini topgan pulginasini, o'zini topgan molini oddiygina insonlarga, bir odamlarga yaxshilik qilib kelib turadigan joylarga sarflaymiz deb yaxshi niyat qilib turibmiz aziz yurtdoshlar. Savobi tegib turish uchun kommentariyada albatta fikrlaringizni yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Ba'zi bir baqirib gapirgan bo'lsam, ba'zi bir noto'g'ri gapirib turgan joylarim bo'lsa, chunki hozirgi kungacha biz stressdamiz, hozirgi kungacha biz o'zimizdan masmiz. Oldindan uzr so'rab qo'yaman yurtdoshlar. Mingdan ming uzrlar so'rab qolamiz. Rahmat barchaga. Kuzatishda davom etasizlar yana. Davom etib ketaveramiz. Xo'p, Monza avtomashinasi 28800 km yurgan. $5150 bilan chiqar ekan. Oylik to'lovini aytsam yana siqilasizlarda, oylik to'lovini aytsam yana negativ yozasizlarda.
aytmasam, ayting aka deysizlar, aytsam negativchilardan qutulib bo'lmaydi. Bir narsalar, bir narsalar dedi. Malibuni puli dedimi? Bora endi aka. Bora. Gelikt puli dedimi? Bir narsalar dedilar, shu narx aytging ham kelmay qoldi-da. Aytsam tilim, aytmasam dilim deydi. Shunda. Aytsam tilim kuyat dedi, aytmasam dilim kuyatdi, do'stlar. Lekin aytaman, men negativchilarga qaramayman. Ey Alloh ularga ham insof bersin. Naqd pulga $17,300 olinglar. Olib ketaveringlar. Probega 28 000 km yurgan, 23 yil, kraska top toza, 100% javob. $5,150 bilan chiqadi, oylik to'lovi 6 650 000 so'mdan. Aytaman oylik to'lovini. Mayli, olmasalaring ham aytaman, negativ fikr bildirsalaring ham aytaman. Yalshaqa ketamiz endi? Lekin yana bitta narsa aytaman. Aytoring aka. Aytaman dedimmi, aytaman. Do'stlar, do'stlar, ota-onangizni boriga qadrlang. Ketgandan keyin dod faryod qilishni foydasi yo'q. Borida qadrlang. Qadrlash uchun million, milliard kerak emas. Kunda bir 15 minutgina vaqtingiz kerak bo'ldi. Yaxshi so'z, mehr kerak. Kunda 15 minut vaqtingizni ayamang. Qora zentralar mana. 22 30 ming yurgan ekan benzinda. Ey bolam. Soch ham ketar ekan, chiroy ham ketar ekan. Kechagina edik 18 yoshimizda. Bugun esa 40 yoshimizda. 40 ga kiribmiz. 40 ga kirdingiz. Ha, biz ham kattagina ota bo'lib qopmiz. Bolalarimiz ham 19 yosh. Bolam 19-18 yosh farzandlarimiz. Bitta ko'z ochib yumar ekanmiz. Nevaralarimiz o'zimiz esa 55-60 ga kirgan. Vaqtni qadriga yeting, vaqtni. Boshqa nima deymiz yana? O'tar ekan, o'tib ketar ekan. Yarim metr lattadan boshqa hech narsa olib ketmas ekanmiz. O'shanda ekan jon urib hamma joyda ag'dar to'ntar qilib yotibdi hamma. Hech kim o'lmoqchi emas bu hayotda. Hech kim o'lmoqchi emas. Chet ellarga boramiz, odamlar bir bemalol, bir bemalol. Sardorjon, keling. Yoki otasi borlar haqida, onasi borlar haqida bitta qo'shiq aytib bering-ku. Yoki shu ota-onasi sizga mos ashula bormi? Bormi? Keling ayting ukajon, keling. Meni obunachilarim, meni jigarlarim bular sog'inib qolishdi. Ba'zilar mana shu ukajonimni gitarasi bilan aytib chiqqan bir chiroyligina shu odamlar ko'nglini olaylik deganlarimizni bir g'ibat ham qilib chiqishadi, gapirib ham chiqishadi. Biz baribir ba'zi birovlarga o'xshab gitaralar bilan chiqmaymiz, barabanlar bilan chiqmaymiz. Chiqing aka-ukalar. Qo'lingizdan kelsa skripka bilan chiqing. Qo'lingizdan kelsa pianinalarda chalib chiqing. Chiqing. Odamlarni ko'nglini oling. Orkestr olib chiqamiz. Ha, orkestr. Bu safar orkestr olib chiqaman. Bu qalla xudo xolasa, mana skripka bor-ku. Shunaqalar bilan chiqaman. Ha, qizim. Bosing. Derazamning ostida tongda sayragan qush sizmas u ota. Derazamning ostida tongda sayragan qush sizmas u ota. Yo tunimga ko'klam mozorda yopishgan gulsiz masuota. Ne yildirki dunyoda yo'qsiz, yuragimga bitgan armonsiz. Ne yildirki dunyoda yo'qsiz, yuragimga bitgan armonsiz. Ostida tongda yopishgan gulsiz masuota. Derazamning ostida tongda sayragan qushsiz masuota. Sayragan qushsiz masuota.
ota Jonis sog' bo'lsin, Sardarjon. Rahmat uka jonim. Ijodingizga ijod, ilm, omadingizni bersin uka jonim. Har safar chaqirganimda xub bo'ladi aka jonim deb keladi. Rahmat uka jonim. Ishlaringizga omad, joningiz sog' bo'lsin. Do'stlar, bitta narsa aytaymi? Ko'nglimni o'tadigan narsani sizlar bilan birga bo'lishamanda. Mashina narx-navosi ham bir gap bo'lar. Agar men odamlarni yaxshi ko'rmaganimda men boshqalardan farqim bo'lmagan bo'lardi. Men juda ham vijdonim qiynaladi. Har bir qiladigan ishimda vijdonim qiynaladi. Bitta narsani esdan chiqarmaysizlar. Endi faqat meni qiynaydi bilasizlarmi nima? Telefon kelardi-da dadamdan. Dadam deb yozilganda telefonimda ko'rsatishim mumkin. Mana ke dadam deb turib yozib qo'yganmanda har safar shu telefon kelganda shuni ko'tarardimda telefonda. Ko'tarmaslik uchun hech qanaqa bir bahonalarim yo'q edi-da, har safar aytardim. Bu qo'ng'iroq oxirgisi bo'lishi ham mumkin. Ko'tar, gaplash. Nima qilishingdan qat'iy nazar derdim-da, aziz yurtdoshlar. Nima qilishingizdan qat'iy nazar oxirgi qo'ng'iroq bo'lishi mumkin. Esizdan chiqarmang. Biz esa nima qilamiz? Endi yana dadamda haqqiga faqat duo qilamiz. Joylari jannatda bo'lsin deymiz. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Mayli, hozir narx-navoni aytaydi. Bitta yigit haqida zo'r narsa aytib beraman. Bitta yigit haqida. Xo'p, demak, jentrani aytib bermadik-a buni. Bu jentramiz 30700 km yurgan 22-yil benzinda turibdi. 100% toza garantiya deb qo'yibdi Zoirjon. O'zi qo'l qo'yib qo'yibdi-kan. $4000 bilan chiqadi. Oylik to'lovi 5 million 899 ming so'mda tashkil qiladi. Avtomashinani tan narxi naqd pulga $14700. 30000 km yurgan masofani qora Gentra full pozitsiyasi bemalol kelib olib ketishlaringiz mumkin. Hamma narsasi bor aka. Bo'ldi. Bunisichi? Monza xonim, oq sveti 11000 km yurgan. Top toza. Mashinga javob deyapti Zoirjon. Shundaymi? Javob. 5250 bilan chiqadi. Oylik to'lovi 6 million 650 ming so'mda tashkil qiladi. 5 yilga. 5 yilga. Gentra 100% toza. Metan ham bor ekan. Metani ham bor ekan. Kraskasi toza. Probegi bor yo'g'i 150 ming km da yurgan. Bu ishidan borib, ishidan kelgan shekilla. Ishdan borib, ishdan kelgan. 150 ming km yurgan. Ishxonasi Xorazmda bo'lgan. Toshkentdan Xorazmga borib kelayurgan. 150 mingmi? Yoki ishxonasi Buxoroda bo'lganmikan? Bek Buxoro qani? Cherdamisiz? Yo, vodiyda bo'lgan aka. Vodiydan borib qaytib kelgan. Borib, ha, to'g'ri, to'g'ri. 500 aka, 500 aka bo'lgan. To'g'ri, to'g'ri aytasiz aka. Vodiyda bo'lgan. Shuning uchun vodiylik akukalarimiz begonaga ketmasin, yana o'zlaring olib ketdinglar buni. Yo'q, yo'q. 150 ming km yurgan. Mashin 2020-yil $3200 bilan chiqadi. Bemalol olib ketsang, Zoirjon, bor yo'g'i $500 foyda qo'yibsiz-da, 1000 qo'ymaysizmi? Rabochi mashinalarga, ha, rabochi mashinalarga bilinmaydi. To'g'ri, mana shunga 1.5 ming qo'ysa ham bilmaydi. Chunki buni narxi ma'lum emas-da. Aniq emas, to'g'ri. Aniq emas-da. Mana kamerasi bor ekan, mana shu kichkintoy bolam shu narsalarni sen obzor qilasan endi har kuni. Pulti bor ekan, metani ham bor ekan, to'rtta yumshoq baloni bor ekan, rullari qani? Rullari yechib optilar shekilla. O'zinikimi? Mayta poni ham bor ekan. $3200 bilan. Naqd pulga $12000. Xo'p, mashina 100% toza ekan, metani ham bor ekan. Oylik to'lovi 4 million 950 ming so'mda tashkil qiladi. Bemalol kelib ketishlaring mumkin. Ikkalasini ham. Yoki Gentra narxini sindiraymi? Hammasini sindiram aka. Birdanigami? Birdaniga. Yeah. Bir mazah qilsin. Bir oylikni bilsin, bilsin hamma. Bilsinmi? Ha, bir oylik yo'q bo'lgan. Mana shu 3ta Spark bor-ku. Ha. Qaysi? Bu 22 mi? Bu yangi keldimi? Ha, sotolmayotgan 3 oydan beri qaysi biri?
Sotilib ketdi ular. Ikkitami? He, 2 oy bo'ldi, 3 oy bo'ldi yo 4 oy bo'ldimi? Sotilmaydi. Bu yangi kelgan ekan. Bu demak arzon narxda olingan, buni bepul olgan Zoir. Arzon olgan. Ha, bu arzonlari bu. Xo'p, 2022 yil. Moshin 37 ming kilometr yurgan. Pitnozi bor ekan. Pitnozi ma'muncha emasmish qilib? Yo'q, menchigini. Qani, qayerda? Inacha. Barmoqchalaridanda shuni. Ko'rsatsiz qancha? Qanaqa? Qanaqa? Ha, tayyor ekan mana. Ana. Menchigini dedi, barmoqchasi menchigini. Shuncha ekan, hatto. Muncha kelar ekan. Shunaqami-ka? Ilon baliqcha. Ha, unda yaxshi unda. Spark avtomashinamizda aziz yurtdoshlar uchun 2800 dollar bilan chiqarib beramiz. Endi qaranglarda, meni shuni jonim yonyapti. Mana shunaqa mashinalarni 1.5 ming bilan chiqarib beraman dedi-ku. U mashinalarni yarimi yo'q. Mana e'tibor beringlar. Mashin 37 ming yurgan. Ha, boyagi 1.5 ming bilan chiqariladigan mashinalar 200 ming yurgan, 300 ming yurgan. Ko'p yurgan, to'g'ri. Ko'p yurgan ular. U o'shanaqa mashinalar narxi past bo'ladi-da ularda. A bank unga esa ko'p pul beradi. Bunga ham shu pulni beradi, unga ham shu pulni beradi bank. Bundan qimmat o'tib ketadi. Ha. Endi qaranglar, 2800 dollar bilan barcha xarajatlar ichida choyini, kofesini ichib o'tiradilar. Pitnosi bor ekan, kichkinagina. Oylik to'lovi 4 million 200 ming so'mdan. Zo'r gap, 4 million 300 ming, 4 million 200 mingdan. Yomon emas. Bemalol. Mana 3 oy, 4 oy, 3 oydan beri sotilmayotgan mashin bor, qimmat. Zarariga berib yuboraman hozir mana shu mashinani. Ver ko'rsating endi aka. Zarariga beraman. Kelinglar. Keldik. Qaranglar. 8300 dollar deb qo'yibdi-ku mana shu mashinada. Olingani shu pul-a? Olingan pul shu. 7300 ga berib yuborsak bo'lmaydimi? Yo'q, 1000 dollar kamiga olsin. 1000 dollar tushirib yuboramiz sizga. Qaranglar. 2020 yil mexanika 153 ming kilometr yurgan, ha, kraskasi bor. Metani ham bor ekan. Oho. Olsin, короче, mana 2300 dollar bilan berib yuboraman mana shu mashinada. Gap yo'q aka. 2000 dollar bilan olib ketsin. To'g'risi, oylik to'lov 3 million 100 ming so'm ekan. Damaza bunda qamas. Oylik to'lov qancha? 3 million 100 ming so'm. Oylik to'lov mana akalar. Ana bo'lmasa. 20 Spark. 2020 Spark, metani ham bor, 153 ming yurgan. To'g'risi, uji bu 3-chi safar YouTube'ga qo'yishim. 3 oy bo'ldi sotilmagani, sababi eski vaqtda narxida olinganida qop ketgan. Zoirjon zarariga sotmayman, sotmayman dedi. Endi sot Zoirjon zarariga. 2200 dollar bilan olib ketsinlar. Olsinlar. Metani ham bor ana. Olsinlar. 1000 dollar zarariga olsinlar. 7000 qanchaga dedingiz aka? 7300 dollarga olsinlar. Xolasalar olingan pulini ham ko'rsataman mana shu mashinada. Mana mashin. Bosvoriy do'konxonasi bo'lib qopti lekin akalar. Mana mashin. 2020 bu ham mexanika. Kraskasi toza ekan. Buni ham metani bor ekan. Bu o'shami yo? Ha, bu ham sotilmayotgan mashin. Bu ham qolib ketgan shu mashin. 2020. Ha, 3100 dollar bilan chiqar ekan. 2300 dollar bilan olib ketsinlar. 8700 dollarga olingan 7700 dollarga olsinlar naqd pulga bo'lsa. 1000 dollar kamiga olsinlar. 7700 deysiz. Metani ham bor. Ha, 7700 dollarga olsinlar. E, tushib ketdi. Siroj, nechta yuz soting siz? 2300 dollar bilan olsinlar. 2200 bilan ham olsinlar. Gap yo'q, mana 19 ekan bu. Keyin yana bitta mashin bor edi, oldi bir g'alati bir Nexus 3 bor edi, sotildimi? Sotildimi mexanika? Sotilibdi-da, o'sha mashinni ham yarim puliga berib yubormoqchi edim. To'g'ri. Har narx aytganingizda men nimaga qarayapman? Zoir kimga qarayapman? Nexus 3. 2019 yil. Avtomatmi bu? Avtomat ekan. Malibu barlarigacha u monitori bormi? Yomon ekan bu mashin. 3350 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 3 million 600 ming so'mdan. Bepulku mana. 3 million 600 ming so'mdan bollar. To'lov qanaqa endi buni? Nimasi? Naqd pulga. Naqd pulga 9.5 ming. 9.5 ming. Yomon emas. 100 ming yurmagan-a bu? 90 ming. 90 ming yurgan. 90 ming. Tozami bu? Pitnosi bor ekan. Kirlosda pitnosi bor ekan. Bo'lardi. Bizga aytiladi, to'rtta mana balon qishga zimniy. Oldida qish kelyapti. Bir bolam balonni ko'rsat. Ko'rsat Zoirjon. Ko'rdinglarmi Malibu barlarni? Yo'q. Mana ko'rsatinglar Malibu barlarni. Ha, Malibu barlargacha. Oho! Bemalol ko'rsinlar. Bo'lsin, bo'lib ketdi akalar. Shunda.
Mana. Gap yo'q. 4 ta yumshoq qishki zimniy balon mana aka. 3 million 600 ming 700 mingdan nima beradi? Oylik to'lovi, deymi? Oylik to'lov. 3350 dollar bilan chiqyapti. Bo'ldi, buni ham aytib keting endi Rahmonov aka. Bu ham Nexus 3 aka. 19. Bu ham Nexus 3. Bu ham 19. Tonirovkaga ruxsatnomasi bormi? Bor ekan. Bor ekan. Pulti ham bor ekan. Ooh. Bizda 5000 €. Avtomat. Kamerasi ham bormi deyman? Yo'q, yo'q. Yo'q, registratori? Yo'q. 4 ta yumshoq baloni bor ekan. Avtomat. Ha. Ba'zi birovlar vahima qilib yotibdi. Malibu bar, 4 ta yumshoq balon, pul, pollik, chihol deb gapiradi. Bepul beraman undaqa narsalarni. Uni hisoblab o'tiradimi? Robotchi mashinada qo'ygan bo'lsa, olib sotar qissasidan qo'ygan yo'q-ku uni. Uni qaysidir bir banda olgan, mindi, maza qildi, qo'ydi. Ha shuni olib sotarga sotdi. Gap yo'q. Og'zini ko'pirtirib aytadilar, xuddi bir qissasidan qo'yganday. Maqsad unaqa bo'lish kerak emas. Maqsad odamlarga to'g'ri narsani tavsiya qilish kerak, to'g'ri narsani berish kerak. Arzongina qilib bersin, ana unda vijdonan bo'ladi. Arzongina. Jahlimni chiqarsalar bor-ku. Shundaqa bitta ish qilaman. Ayt. Mashinaga 100 dollar, 200 dollar qo'yib, 100 dollar qo'yib sotadigan qilib tashlayman. O'zi tushirib tashadik mashinalarni, sindirib o'ldik. Yana sindiraman. 55 ta mashina qo'yib. Belini bukib tashlayman mashinalarni, bor-ku. Mashinalarni. Raspradaja qilib tashlayman. 100 dollar qo'yadigan qilaman-da, qator qilib qo'yaman. 50 ta, 50 ta, 50 ta, 50 ta, 50 ta, 50 ta qator qilib qo'yaman. O'shandan odamlar maza qilib olsin. Nechtadan nechta avtokreditchilar sinib ketadi keyin, Zohir. Qanchadan qancha bozorchilar tark etadi bozorni. Qanchasi ketdi-ku? Ketdi, ketdi, ko'pchilik ketdi. Ko'pchilik ketdi. Hali yana ketadi. Saralanib qoladi o'sha. Tek to'kilyapti. Mana shu narsani aytib o'tishim kerak. Hozir mana katta zo'r aksiya qilayotgan vaqtimda aytaman. Nexus 3 2019 kraskasi bor ekan, probegi 105 000 km yurgan, 3150 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 3 million 650 ming so'mda tashkil qiladi. Jonlaring sog' bo'lsin. Shunda. Avtomat. Aka, bunga ham ana benzin qo'shib berasizmi? Qaysiga? Bunga? Ha, beradi Zohirjon, hammasiga beradi. Bunga ham qo'shib berasiz, ha? Farqi yo'q. Bo'ldi. Gentra mexanika. 19. 176 299 km yurgan. Voy, bu qayerga borib kelgan ekan? Bu ana nimaga? Nimaga bunaqa mashina olasan, Zohir? Nimaga olasan? Barter bo'lsa ham olmang uka, bir olib sotarlarga ber bunaqa mashina. Ramon aka. Ha. Rossiyaga qatnagan bu aka, taksichilik. Kim biladi qayerga qatnagan? Ha, lekin turishi chiroyli-ku. Yo'q, bu ishga borib ishdan kelganmi deyman-da. Qarang, xalqsizda aka, turishi chiroyli deyapsiz-da. Yo, endi men bor narsani aytayapman-da. Masalan, men bo'lsam, to'g'risini aytaymi? Men bo'lsam, mana shunaqa mashinalar olmayman. Olmayman. Lekin Zohir aka, buni trading hisobiga. Buni Zohirjon sotadi-da buni. Trading hisobiga olinganmi aka? Shu mashinani buni tashlab ketib, unda maslahatim borki, do'stlar, mana shunaqa mashina olmanglar. To'ppa-to'g'ri. Olmanglar, keyin Zohirjon buni sota olmaydi-da, zarariga sotadi. Lekin aka, bu mashinalar aka, bu 100 ming, 200 ming bunga probeg bas. Probeg emas. 100 ming, 800 ming yurganlarni ko'rganman aka. Aka, to'g'ri gapingiz. Cobalt faqat. Lekin to'g'ri. Taksida. Jem mashinalarimiz borku, 100 minggacha zo'r yurib beradi. Ha. 100 minggacha. 100 mingdan keyin sekin uje qimilla boshlaydi. Buna qilib. Rahmon aka aytmoqchiki, masalan birorta oddiy xalq bitta bechora qolsa, yana bizdan mashina olib turib, ertaga 1 oy, 2 haftadan keyin pul sarflamasin deb shu gapni aytdi. Mana shu mashinaga 1000 dollar qo'shsin, yangisini oladi. Shuda. Ha, bunga ha? Ha aka, bitta narxini eshitmoqchi bo'lmasa aka qani? Xo'p, bu mashin mana bosh to'lovi 3250 dollar bilan. 3250 dollar. Oylik to'lovi 4 million 100 dan tushib turibdi. Undan ko'ra 3.5 ming dollar to'lasin. 3250 dollar, 3.5 ming dollar. Oylik to'lovi 5 million dan tushadi, maslasini olsin, 900 ming so'm deganga. Yangi. 900 ming so'm farq qiladi, 5 million so'm yangisi oyiga. To'g'rimi? 900 ming. Ha, 900 ming so'm. Ya, 5 million qanchayammi? Bu 4 million 100 ming so'm. U 5 million 100 ming so'm. 1000 aka. A, boring 1 million so'm farq qilsin. Zato masla narsa minatda, jigar. Ya, to'g'ri bro, minmaganda misiz aka. Konechno. Konechno. Minmagan ot yaxshi. 176 ming yurgan, kraskasi bor, metani bor,
3250 dolar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4 million 100 ming so'm. Men bo'lsam olmayman shu mashinani. Olmaganlaring ma'qul deyman. Aka, mashinaning yangisi yaxshi-ku. Yangisini olsin. Lekin do'sti eskisi yaxshi aka, lekin. Endi do'st, конечно, do'sti eskisi yaxshi. Lekin mashinaning yangisi yaxshi. Sizda ham bormi o'zi aka? Mendami? Bor, do'stlarim bor. Oningizda turib beringlar qoldi. Bor, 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 do'stlarim bor. Ye, конечно. Bizda aka mana do'stlar. Do'sti ko'p. Haddi bukulmas dedilar. Oh, voy dod dedi-ku. Damaslar bor. Ashat qilib beraman deymiz aka oman. Aka bittadan kirib, kirmoshni qo'shib bering aka shularga. Kelin. Nuriya. Olib keling menga Damas labolarga bir aksiya qilib beray. Kobaltga qilmayman, lekin ertaga qilaman kobaltga. Ha, o'zi qilib qo'yibsiz u tarafda. Qilaymi kobaltga? 55 ta hozir qilaman dedingiz-ku. Bo'pti, qilamiz. Lekin aka, gapirilgan gapga javob beramizmi aka? Aka, 55 ta qo'ydim. Men salonda o'rtasida turaman. Luboy kelsin. Chetda bo'lasiz. Mana shu yerda bo'laman. 5 ga dur. Luboy joydan grafik olib kelsin. Aha. Lekin meni oldimga pitnosi bor mashinalardan grafik olib kelmasin. Chunki men olmagan mashinalarda pitnosi borlarni tarqatadilar boshqa joylarga. Men unaqa mashina olmayman. Biz o'sha olmaganimiz uchun ba'zi bir mashina olib keluvchi aka-ukalarimiz bizdan xafa bo'lib ketdilar. Endi hamma mashinada ham chiqib turibdi aka, nima qilaylik? Olib kelgandan keyin unaqa qilmang degan xafa bo'lib qolganlari ham bor. Xafa bo'lsa bo'laversin. Men pitnosi bor mashina olmayman. To'ppa to'g'ri. Bir raga bor mashina olmayman. Narg'i salonlarimga olib bersin. Boshqa salonlarimga, mana salonlarim bor. Yon atrofimda salonlarim bor. Nomini aytmayman. Ba'zi birovlar 50 dollar arzoniga olaman deb battar bo'lsin. Borsin-da o'shandaqa bir raga bor mashinda olsin. To'g'risi, olsin. U salon ham meniki. Uni ham puli meni kisamga kiradi. Lekin bir raga bor mashinda olib ketadi. Chunki ko'pchilik tushunmaydi. Ko'p bizga nima kerak? Bizga sifat kerak emas odamlarga, ko'pchiligiga. Narx arzoni bo'lish kerak. Arzoni kerak. Qaysidan boshlaymiz aka? Damazdanmi, Labudanmi? Qani? 20 tur orqangizdagi ekan. Aka. Yi, qo'yma 20 tur ekan. Xo'p. Buni endi kim o'zicha 250 dollar minus qilib keldi? Nuriya, keling. Olavering, primay olavering. Seriozmi? Seriozmi olavering. Nima dedi? Oshing halol bo'lsa, luba joyda ye deydi. To'g'rimi? Ha, avtosalon deymiz aka. Конечно. Nima uchun 250 dollar skidka qildilaring? Ko'proq emas. Men qaytaradi deb o'ylayapman. Kim yozdi buni? Bu yoqqa. Ke, mana yoqqa, mana yoqqa, mana yoqqa. Buni kim yozdi 250 dollarni? Astag'firlo, astag'firlo, astag'firlo. Allohim shularga insof bergin, iymon bergin, til bergin. Savol berganda gapiradigan qilib qo'ygin, xudojonim. Ha? Balon deyapti. Nima deganing bonus? Kerak emas bonus. Menga mashinani yarim puliga beringlar. Mashinani yarim puliga bering. Bering, haqiqatdan aka, yarim. Xullas do'stlar, bunday qilamiz. Mana aka yozib qo'yibdi. Kelinglar. Boricha bor olamiz. Men bular ko'rsatamiz aka. Qarochi mana aka, mashinani tan narxi 8750 dollar kiritilgan. 250 dollar minus qilgan. 8500 dollarga tanini hisoblayaptilar. 2350 dollar bilan 2300 dollar bilan chiqyapti. Mashinda sizlarga men mayda chuda qilib o'tirmayman. Aha. 2100 dollar bilan chiqarib beraman. 2100? 2100 dollar bilan Damas avtomashinasini 20 dona raspradajaga qo'yaman. 2100 dollar bilan oylik to'lov 3,5 million 3 million 400 ming so'mdan tushadi. Ha. 2100 dollar bilan raspradaja e'lon qilamiz. Luboy joydan olib kelsin, 100 dollar kamiga bermasam, mana shu yerda o'tiraman, 100 dollar kamiga bermasam, internetga qo'ysinlar. Seriozmi? Ha. Luboy joydan grafik olib kelsin. Agar meni aldab turib, boshqa joydan grafikni o'zgartirib olib keladigan bo'lsa, yasama qilib, o'sha mashinni o'zim olaman. O'shandan ham ehtiyot bo'lsinlar. O'yin qilib qo'ymasinlar, Rahmon aka, mana aka 7500 bilan olib keldim grafik deb turib. Kela olmaydilar. Aka, pul topardan bitta bosing aka, bitta ko'raylik endi. Labochami? Ha, labochani bosmasangiz bo'lmaydi aka. Aka, sizlar kutib qoldi. Labochani bor-ku. 2500 dollar bilan chiqariladi o'zi aslida. Aha. Eng kami. Oylik to'lovi 2 million 285 ming so'mda tashkil qiladi. 2300 dollardan raspradaja.
10 dona. 2300 dollar bilan labo. Davlat pashti bahosida qo'yibmiz. Lubbo joydan so'rab surishtirsinlar. 8100 dollardan labo. Avtokreditga. Damas 8100, 8200, 8100 dollardan raspradaja Damas. Lubbo joydan so'rab kelsin. Aqli yetmaydi. Qani xalq uchun beraman degan avtokreditchilar ko'raychi, mana shunaqa narxini aytsinchi, tan narxini ayta olmay qoladilar. Hech qaysi ayta olmaydi avtokreditga. 8100 dollardan damaz olsinlar. 20 ta rat prodaja. Aka bu treker qolib ketdi, xafa bo'ladi aka bu shu yerda turib. Islomjon, o'zingiz treker olganingiz uchun trekerni maqtamang. Yo'q, maqtayman aka. Aytmayman, narxini aytayman. 77 ming qo'ymagan ko'plar narxini tiq etgan. Ha, Alloh umrini uzoq qilsin Ninaxonni. Iloyam bir yaxshi er topsin-da shuni olib ketsin. Bir er yo'q, bir yaxshi er shuni olib ketdi-ku. Tan narxi. Tan narxini bilmayman, qo'ymaganlar mana. Yo'q. Zoir aka. Zoir aka biladi. Yo'q, buni to'g'ri bunga ketkizgan vaqtimni undan ko'ra mana bitta kubitdan qo'yib berasizmi aka? Men to'g'ri sindirib yuboraman. Trekker mashinami degandek qildingiz-ku. Trekker. Trekker yaxshi mashin. Aka xafa qilyapsiz. Yo'q, yo'q, trekker yaxshi mashin. Trekker yaxshi mashin. Mashinani zo'raman ikkita turibdi. Eko yonimda. Ha, tur aka. Qani? Ikkalasiniki. Siz poliyaga kelsin. Poliyada? Poliyaga. Hech qanaqa jang, pang, urush-purush emas. Poliyada haqiqiy xalqni o'ylaydigan avtokreditchilarni kutaman. Mayli, 20 dona raspradaja qilsa ham xalq uchun yaxshi-ku. 10 dona mashina olib chiqsinlar. Safga qo'shilsa. Faqat yarim yo'q ulama mashina emas. Aqli yetgani bez probeg narsa olib chiqsin. Bez probeg. Nulovkami? Nulovka narsa olib chiqsin. Chunki nulovka narsada narxini alda olmaydi. Hammasida narxi bir xil. Ha. Yurilgan mashinalarda xohlagan narxiga o'ynatsa bo'ladi. Aha. Yurilgan mashinalarda. Ikkoyoq pachka. Ketdik. Demak, Gentra avtomashinani xafa bo'lmaysan. Xafa bo'lish yo'q. Bugun xafa bo'lish yo'q deymiz. Xafa bo'lish yo'q. Iloji yo'q. Chiqmay chiqdim, chiqmay chiqdim. Aziz yurtdoshlar, dadam haqqiga bitta duo qilib qo'ysalaring bo'ldi. Boshqa narsa kelmaydi. Aha. Bitta dadam haqqiga duo qilinglar bo'ldi. Agar avtokreditni tark etishimni xohlaganlar bo'lsa, yozib qo'ysin kommentariyada. Kim avtokreditda qolishimni istaganlar plus belgisini qoldirsin. Aha. Avtokreditni tark etishimni xohlaganlar minus belgisini qoldirsin. Men avtokreditni tark etganim bilan bu dunyo o'zgarib qolmaydi. Bu shahar o'zgarib qolmaydi. Bu avtokreditchilar o'zgarib qolmaydi. 60%, 70% bu sohadagilar faqat odamlarni kiydiradi. Do'zasi. Ha, biz chiqqandan keyin bir ikkitasi o'zicha mullo domilib qoldi. Avtokreditni narxida bunday, ichiga bundaqa narsasi bor, mana bunday qilib kiydiradilar. Bizdan oldin qayerda edilar bu domila bo'lib aytib chiqsalar. Ha, domila bo'lib qoldilar. To'g'ri aytasiz. Oldin odamlarni shunaqa kiydirdilar. Shuni biladi, kimda aytib turganimda. Biladilar. Ochiq o'yin qilyapsiz. Ha, men uje grafikdagi narxlar haqida, odamlarni rasxot haqidagi ma'lumot berib boshlagandan keyin odamlar tushunib boshlagandan keyin ular domlachilik qilib keyin chiqib boshladi. Undan oldingi videolarni ko'ringlar, faqat kiydirganlar. Mayli, hammani omadini bersin, ishini rivojini bersin. Hammaga insof bersin. Hammani ertaga taklif qil. Gentra. Naqd pulga Lubbo joydan so'rasin, 16.5 16700 dan kam emas. Bozorga borib kalla uradilarmi? Devorlarga borib kalla uradimi? Shu puldan kam emas. Aha. Shu 16.5 16700 ga o'zini tan narxiga avtokredit e'lon qilaman. 16700. 10 dona Gentra qo'yaman. Bosh to'lovi 4200 dollar bilan. Oylik to'lovi 6 million 525 mingda tashkil qiladi. 16600 16.5 dollardan aqli yetmaydi avtokreditchilarda. Aqli yetgan kesin grafiki bilan. Gap yo'q. Javob beraman. Maslahat aka bu. Yetadi maqla. Yetmaydi. Avtokredit o'zini puliga qo'yishga. Berolmaydi, hech qaysi. Berolmaydi? Berolmaydi. Tamom. Berolmaydi. Bu faqat Lider Auto City beradi. Cobalt'ni sindirib yuboraymi? Sindirib yuboraman. Bo'lib-bo'lib tashang aka. Qarillaydiganlarga. O.
karillamanglar. Million-million pulni qo'yib qo'yasizlarmi oldilaringa? Bir narsalar bilan urib sindirasizlarmi? Bir narsa. Undan ko'ra chiroyli chiqish qilinglar, chiroyligina, skromligina chiqish qilinglar. Demak, Cobalt avtomashinamizni Sardorjon bizni sog'inganlar bor. Mashinaga kelmasangiz bo'lmaydi. Ha, bugun Cobalt. Keling. Bir sindirib yuboray narxini. Nechta qo'ydik Cobalt'lar? Olganlar xafa bo'lmaydi. Bizdan avtomashina olganlar. Nechta Cobalt qo'ydik? Xafa bo'lmaydi. Narxini hozir sindirib yuboraman. Hisobi yo'q. 20 ta Cobalt qo'yaman. A, hisobi yo'q deyapti-yu. Chi, hisobi yo'q bo'lsa, ki o'zini narxiga faqat o'zini narxiga yozasan. Men hozir og'zimga kelganini aytaman. Ha, chidolmay qolasan, uka, meni skidkamga uncha-buncha narsa dosh bera olmaydi. Avtosalonlar dosh bera olmaydi. Xo'p, demak, bosh to'lovini Sardorjon shunday uring. Simlar dosh bera olmasin. Ha. Bitta narsa aytib o'taman. Bozorda ichida aniq qilib aytaman, Behruz degan yigit bo'lardi. Avtokredit bo'yicha shu yigit har doim biz bir-birimizga raqobat qilib gap otardik. U menga, men unga. Dadam olamdan o'tgan kuni taziyaga shu yigit keldi, yor birodar do'stlari bilan. O'ziga rahmat aytdim. O'sha vaqt ozgina o'zimizda emasdik. Kuzatib qo'ydimda internet orqali aytmoqchiman. Haqiqiy inson yigit ekan, yaxshi yigit ekan. Behruzjon, meni ko'rib turgan bo'lsangiz, menda nomeringiz yo'q. Rahmat, mendan kichkina bo'lsangiz kerak baribir. Men uncha sizni to'g'risi tanimasdim. O'sha taziyaga kelgan kuningizdan beri xayolimdasiz. Rahmat ukajon. Hurmat izzat qilib dadam ostonasiga uyiga kelib taziya bildirib do'stlaringiz bilan hamdardlik bildirib ketdingiz. Allohim ishlaringizni rivojini bersin. Bizlik xizmat bo'lsa boshimiz ustiga sizni kutamiz. Jonimiz ustiga, jon ustiga kutamiz. Behruzjon, kelishingiz mumkin. Eshigimiz ochiq, qalbimiz ochiq, dargohimiz ochiq. Rahmat deb qo'yamiz. O'sha kun minnatdorchilik uncha bildira olmadim, chunki odam juda ham ko'p edi. Ham o'zimizda emasdik. Rahmat ukajon, omadingizni bersin. Mendan kichkina bo'lsangiz ukam deyman, mendan katta bo'lsangiz akam deyman. Rahmat sizga e'tiboringiz uchun. Endi esa narx sindiramiz. Behruz ukamiz uchun. Shu yigitni ancha mehnat singdi shu bozorda. Ancha to'g'risi harakat qildi. Malades, lekin qo'lidan kelguncha harakat qildi. Rahmat shu yigitga. Jon omon bo'lsin. Behruzjon, ukajon, sizni hurmatingiz, mana shu Cobalt'ning narxini yana ham sindiraman. Boshqa ba'zi bir noto'g'ri gapirib turgan avtokreditchilar uchun bu sovg'a bo'ladi. Ular mendan arzon bersa, haqiqiy bitta-ikkita qo'ymasinlar lekin. Bitta-ikkitani hozir men mana uni borku, $1000 kamiga qo'yib yuboraman, bir umr qo'ya olmay yuradilar undaqa narxga. Undaqa emas. Bo'lsa bo'lsin, 20-30 ta qo'yilsin. Ana unda haqiqiy avtokreditchi bo'ladi. Haqiqiy moshinchi bo'ladi. Bitta ikkita bilan unaqa o'tmaydi u narsalar. Ish bitmaydi. 20-30 ta desin, 20-30 ta bersin odamlarga. Lekin 20-30 ta deb turib, telefon qilganda tugadi demasin. Undaqa mahinatsiya ham ishlatganlarini ko'rdim. Telefonga saxranit ham qildim. Indeksdagi bir ikkita kichkina bolachalar bor. Qiladigan videosini o'ylab qilsin. Men 24 damazni chiqarsam, ular yilini aytmasa 23 damazni qo'yib chiqibdi meni videomni qo'yib. Aqling yetmaydi shogirdchalar. Ha, u aqli yetish uchun 30-30 ta kamida mashina bo'lishi kerak. To'g'risida, men 24 damazni qo'yib chiqsam, men telefon qilsam, aytayapti, aka u 23 edi deyapti. Nima qilasan odamlarni ahmoq qilib? Yolg'on gapiram. Yo'q, noto'g'rimi gapim, jigar? Biz dedi yilini aytmaganmiz, u 23 dedi. Ham tugadi dedi. Просто bu Qunduz bobo qissalarida bu. Ertangi. Bir qo'yib olish uchun Instagramga undaqa qilib odamlarni ahmoq qilmaylik, bor narsani beraylik. Demak, bosh to'lovini lubboy joydan bilsin. Tan narxini ham aytib o'raman. 3400 demaymiz.
bo'lsa bo'lsin, aka-ukalarimizga bo'lsin. 3300 ham demaymiz. Bo'lsa bo'lsa opa-singillarimizga bo'lsin. 3200 ham demaymiz. Bo'lsa bo'lsin, xalqimizga bo'lsin. To'g'ri emasmi, Zoirjon? 3100 ham demaymiz. Dahshat bo'lyapti-ku? Bir-ikki kishiga dars bo'lsin, dars. Qilib bera olmaydi, katta gapirmasinlar, mendan arzoni yo'q demasdan chiroyli video qilishlari uchun. Boshqa undaqa so'zlar bilan chiqmasinlar. Kesinlar, ko'rsinlar, olsinlar. $3000 bilan berib yuboramiz. Moshinda tan narxi qancha aka deganlarga esa tan narxini ham bilib qo'ysinlar. $13000 rasprodaja e'lon qiladi Lider Autocity. 20 ta Cobalt bemalol kelib, xohlasangiz kreditga, xohlasangiz naqd pulga olib ketinglar $13000. Mendan arzoni bo'lsa, olib keling, undan yana $100 arzon qilib beraman. Javob beraman. $13000? $13000. Naqd pulga. Naqd pulga. Boshlang'ich kreditga ham shu pul. Boshlang'ich to'lovi $3000-$3050 bilan olib ketaversinlar bemalol. $3000 bilan. Javob. 12 ta viloyat. Xohlagan joyga kelib ketishi mumkin. Bemalol. Gentrani aytdikmi? Yo'q-da. Aytdik gentrani. Aytdik. Aytdik. Naqd pulga ham aytdik, pulga ham aytdik. Gap yo'q, lekin mana bu ancha chalkashtirdim yana aka. Uncha munchasini aqlini chalkashtirib qo'yadi aka bu narxlar. Ha, ko'ray qani. Ko'ray qani. Uncha muncha avtokreditlar, avtokreditchi aka-ukalarimiz ko'ramiz qani shunaqa puldan avtokredit qilib bera olar ekanlarmi. Xalqni o'ylaydiganlari bo'lsa, Poliyada kutib qolaman. 55 ta mashin qo'yib qo'yibman. Kesinlar, 20 ta Damas qo'yaman, 20 ta Cobalt qo'yaman. 10 ta. 10 ta Gentra qo'yaman. 5 ta Labo qo'yaman. O'zini olib turgan tan narximga avtokredit e'lon qilaman. Aziz yurtdoshlar. To'g'ri emasmi? Aka, bir oyda yig'ib turgansiz ekanda, rasa, bir oylik. Aka, endi yurtdoshlar, faqat boyagi avtokreditda qolaymi, qolmaymi, shuni hal qilsalar bo'ldi. Agar yaxshi avtokreditchi, yaxshi haqiqiy xalqni o'ylaydigan avtokreditchi odamlar bo'lsa, men bu avtokreditni tark etmoqchi edim, ochiqcha gap. Lekin kimga tashab ketaman? Odamlarni ko'rdim, sarson bo'lib yurganini, pulini ola olmay yurganlarini ko'rdim odamlarni. 10 minglik mashinada 12 mingga tiqqan davrlarda, o'sha davrlarda o'zlari biladi. Qaysi davrligini? Qaysi davrligini? Biz kirib kelganda u davr tugaganligini ko'pchiligi sezdi. Xohlasalar men avtokreditni tark etaman. 55% odam, bola mandaqa narsa qo'yasan. 55% odam, 51% odam avtokreditni tark eting deb bossalar, shu kun avtokreditni tark etaman bolam. Javob so'zimga. Chunki hamma narsam yetarli bo'lam. Prosta vijdonim qiynalyapti odamlarni men kimlarga tashab ketaman? Kimga tashab ketaman? Meni jigarim yiqqanimni yiqib olganman, borim bor, imkoniyatim. Xorazm meni oldindan necha yillardan beri taniydi. Xorazmda ham shohlarda yurganman. Xorazm xalqi ham meni padeshka qilib qo'llab-quvvatlagan. Har doim aytganda boshim yerga tekkuncha Xorazm xalqiga ta'zim qilaman. Nimaga? Men 15 yil Xorazmda yashagan bo'lsam, biron inson menga meni xafa qilmagan. Biron inson bilan tortishmaganman. U vaqtlar narsa savdoga berganman men. Bank mang aralashmagan. Narsa savdo bo'lgan. Narsa savdoga berganman. Aka, shuni ham yo'lga qo'ysa bo'lmaydimi aka? Qo'yaman, jahlim chiqsa uni ham yo'lga qo'yaman. Narsa savdoni yo'lga qo'ying deganlar kommentariyada fikrlarini yozsin. 50% bosh to'lovini to'lagan insonlarga bu loyihani qilmoqchi bo'lib turibman, mayli sizlar uchun aytib yuboraman. Uy desa uy olib beraman, kran desa kran olib beraman, xohlagan avtomashinasini desa xohlagan avtomashinasini qilib beraman. Oldindan 50% ni to'lasa, hech qanday rasxodlarsiz, faqat afarmeniya ketadi, davernisiga pul to'laydi, boshqa ortiqcha xarajatlar bo'lmaydi. Arzimagan $10000ga $200 foyda qo'yib beraman. $5000 pul tiksam $100. U $100 deganingiz uf, undaqa foiz hech qaysi bankda yo'q. Aqli ham yetmaydi bankda. Undaqa beradigan o'zaro kelishuvimga 500 ta mashin, 1000 ta mashin chiqarib yuboraman. Internetda
Mana bu YouTube'da, Instagram'da, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Narsa savdoni yo'lga qo'yaymi yoki yo'qmi? O'z fikrlaringizni qoldirasizlar. Bitta chiroyli qo'shiq aytsam, birinchiga qanaqa qo'shiq aytamiz? Qaysi edi? Yo'q, yana boshqacharoq. Do'stlar haqida aytamizmi? Bilasan, bironta ayting. Eslamaydi dema har dam yodimdasan. Jon do'stim san talamdagi xonimdasan. Og'ir kunlar bo'lsa agar boshimda, yolg'iz qo'ymayman har dam yodimdasan. Do'stim dedi dunyo ne'matlari yolg'on. Do'st bo'lmaydi bilsang sharob yoki chanon. Qayda bo'lsam hamki bo'lgin sog'u omon. Mening do'stim, mening do'stim. Qo'rqma do'stim, molu dunyo kirar ketar. Yolg'onchida hamma yaxshi yomon o'tar. Halol yurgan do'stlar niyatiga yetar. Mening do'stim, mening do'stim. G'amli kunlarimda quvonch bo'lgan o'zing. Zalda bo'lar menga aytgan har bir so'zing. Harotimda qadrlagan eng yaqin do'st. Zalda bo'lar menga aytgan har bir so'zing. Do'stim dedi dunyo ne'matlari yolg'on. Do'st bo'lmaydi bilsang sharob yoki chanon. Qayda bo'lsam hamki bo'lgin sog'u omon. Mening do'stim, mening do'stim. Ana endi Sardorjon, katta rahmat. Videomiz ham oxirlab qoldi. Aytadiganimizni aytdik, gapiradiganimizni gapirdik. Endi nima qilamiz? Bitta duo qilamiz-da tugatamiz. Albatta. To'g'ri emasmi? To'g'ri. Internet tarmoqlariga tarqalib ketgan. Men Instagram sahifalarimizga bitta video qo'ygandik. Menga bitta savol berilgandi. U savol esa bu dunyoda qo'rqadigan narsangiz bormi? Nimadan qo'rqasiz degan savol berilgandi. U savolga men javob bergandim. Chiroyli qilib. Hech narsadan qo'rqmayman, lekin dadamni yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman degan savolga javob bergandim. Endi esa dadam yo'q. Endi boshqa qo'rqadigan narsam ham yo'q. Endi aytish kerak bo'lgan narsani endi aytib o'taman. Internetlarda tarqalib ketgan, ayolim bilan birgalikda bo'lgan internetda kesib qo'yilgan videolarda chiqib ketgan videolarga men majbur edim chiqishga. Shu narsani bilib qo'yishlaringizni xohlab qolgan bo'lardim. Aytayapman. Endi qo'rqadigan narsam yo'q, hech kimdan va hech narsadan. Aziz yurtdoshlar, inson majbur bo'lmasin ekanda, majbur bo'lsang ko'p narsalar qilar ekansan. Shu uchun Allohdan so'raymiz, hech kimni hech narsaga majbur qilib qo'ymasin. Endi esa bitta duo qilamiz. Ketdik. To'g'ri emasmi aka? Demak, qaysi video haqida gapirganimni akukalarimiz, opa-singillarimiz tushungan tushundi. Hech kimni ustidan yo'l kelmasin. Hech kimni Allohim hech narsaga majbur qilib qo'ymasin. Majbur bo'lsang ko'p narsa qilar ekansan. O'sha uchun endi qo'rqadigan narsam yo'q, yo'qotadigan narsam yo'q. O'sha uchun aytadigan narsamni aytdim, tushungan tushunib oladi. Mayli, jonlari omon bo'lsin hammani. Ilohomin. Har doim duo qilganman. Bu biznesni tark etsam-da, tark etmasam-da duo qilaman. Chunki o'zim musofir bo'lib ko'rganman. Inson uyidan 7 qadam nariqa chiqsa musofir bo'lar ekan. Bitta insonga ishim tushib, qiynalib qolganimda akajon,
Men musofirman, mehmonman sizlarning joyingizga deganimda bir yaramas aytgandida, u yaramasli gaplari esimdan chiqmaydida. Qarangda qanday insonlar bor. Bu dunyoda hammamiz ham mehmonmiz, ukajon deb turib javob bergandi. O'shanda insonlardan Allohim asrasin. O'shanda insonlardan. Har bir inson uyidan 7 qadam nariga chiqar ekan, hammamiz mehmonmiz, musofirmiz. Bir-birimizga hurmat, qo'limizdan kelsa yaxshilik qilaylik. Yaxshilik qil, yaxshilik. Hech kim topganini olib ketmaydi, dedi-ku. To'g'ri emasmi? Yaxshi qilgan yaxshiliging qolib ketmaydi. Aziz yurtdoshlar, do'stlar, iloyam musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimiz, Allohim to'r burcha oyoqlari, tana jonlari sog' bo'lsin. Ishlarini rivojini bersin, omadlarini bersin. Ko'nglida qanday yaxshi niyatlar bo'lsa, Allohim yaxshi niyatlarga yetkizsin. Farzandlari, ota-onasi, bola-chaqasini oldiga sog'-salomat yetib kelishlarini Allohdan nasib aylasin. Allohdan so'rab qolamiz iloyam. Shu uyiga kelganda farzandlari oldiga yugurib chiqsa bari boshqachada. Albatta. To'g'ri aka. Yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Ko'nglimizdagi jamiki yaxshi niyatlarga Allohim o'zi yetkizaversin. Sog'likda yana ko'rishib yurishni Allohim nasib aylasin. Sog' bo'lasizlar, Allohim hammani ishini rivojini bersin. Aka, lekin bugun yordingiz aka. Bu aksiyamiz, bu qilgan aksiyamiz bugun 4-chi chisto, 5-chi chisto bo'lsa, Xudo xolasa 12-chi oktyabrga qadar destit qiladi. 12-chi oktyabr. Ya'ni 6 kun, 7 kun da. 12-chi oktyabrgacha bemalol shu aytilgan so'zimiz aytilganimizcha qoladi. Bemalol tashrif buyurishlaring mumkin. Ertaga 6-chi sodan boshlab barchani kutib qolamiz Lider Avtositiga. Sog' bo'lasizlar. Rahmat.